Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari, YouTube tomoshabinlari. Mana bugun sizlar uchun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon chorva bozoridan bugun narx navolarni yoritib beramiz. Videomiz yoqsa bir donadan like bosib, kanalimizda mehmonlar obuna tugmachalarini bosishni unutmang. Xo'p, buqa go'shti 120 ming so'mdan 130 ming so'mgacha sotilyapti ekan. Qassob akalarimizdan so'rab o'tdik hozir. Xo'p, qo'y go'shtini narxini so'rab o'tamiz. Boshladik. Aka, nechi pul deyapsiz buni? 9 million. 9 million so'm. Kami bor deyishyapti ekan akalar mana. 9 million so'm. Bahosi bo'ldimi? Nechi pul bo'ldi? 82. 8 million 200 ming so'mga berishmabdi. Akalar, bozor avjida. 8 million 200 ming so'mga berishmabdi. Bozoringiz bersin, rahmat. Navbatdagilarga o'tamiz, akalar. Beraman, hurmatli. Nechi pul beryapsiz? 10 million 200 ming. Mashinga? Ha. 10 million 200 ming so'm. Ha, Akalar. 10 million 200 berma, 200 ketdi. 200. Mana akalar. Mana shu. Shunga baland aka. 10 million 200 ming so'mga. Mas akalarimiz baraka qilib turishdi. Bozor avjida, akalar. Xudo xohlasa 10 million 300 ga chiqdi. Aka, hali. Navbatdagilarga o'tamiz. Aka, nechi pul deyapsiz? 25 deb qo'ydi. Jupi. Jupi 25. Bahosi bo'ldimi? Savdosi bo'lmadi, akalar. Jupi 25 million so'm deyishyapti ekan. Ikkalasi ham почти teng, xayr holatda ekan. Yoshi sal kattaroq, lekin boqsa. A? Ha. Aytavering, salomlaringiz bo'lsa. 25 million so'm. Bozoringiz bersa. Aka, nechi pul deyapsiz? Nechi pul deyapsizlar? Sizdanmi? Buni qancha ko'p? Sizniki emasmi? Navbatdagilarga o'tamiz. Aka, nechi pul deyapsiz? Aka, jupini 11dan kami bor deyapti. Jupini 11 dan? Jupini 11 million so'mdan kami bor deyishyapti ekan, akalar. Buqachalar bo'ylari necha chiqadi taxminan? Bir chiqadi. 1 metr chiqadi, xudo xohlasa. Oshiq. 1 metr oshiq ham deyishyapti. Nomer qo'yib qo'yamiz. Aytavering nomerni. 94. 94 303 303 77 90 77 90 1. 91 77 91, akalar. 9 ga berilgan yo'q. Jupini 19 ga berishmabdi. Xudo xohlasa har doim buzov bo'ladi. Ha, pasti ham. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Ko'pchilik taniydi. Qayerdan o'zi? Quramadan katta. Quramadanmi? Ha, katta Quramadan. O'zimizdan ekansiz. Katta Quramadan, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Har doim buzak bo'lar ekan. Barakasini bersin, bozoringizni bersin. Navbatdagilarga o'tamiz. Tog'a, nechi pul deyapsiz? Hozir olib ketdimi? Bo'ldi, gap yo'q. Navbatdagilarga o'tamiz, akalar. Bu tomonda chiroyli chiroyli buzaklardan chiqibdi. Aka, nechi pul deyapsiz? 9,5 milliondan kam so'rayapmiz. Nechi pul bo'lyapti? 8 million 200dan berishyapti, akalar. Uchtasiga 9,5 deyapmiz. 8 million 200 ming so'mdan baho qilishyapti ekan mana. 8 million 200 ming so'mdan uchtasi ham bir joyga bahosi bo'lyapti. 9,5 kami bor deyishyapti. Lekin hali bir ish bitishi qiyin menimcha. Bozorlarga bersin. Navbatdagilarga o'tamiz, akalar. Tog'a, nechi pul deyapsiz? 11 deyapmiz. Hop, bahosi bo'ldimi? 9 million 900 ming so'm baho qilishyapti ekan, 11 million so'm kami bor deyishyapti ekan. Yo, endi hamma mol har xilda. 9 million 900 ming so'm baho qilishibdi. Navbatdagilarga o'tamiz. 1 metr atrofida chiqib qoladi, ha? 1 metr atrofidagi buqacha, akalar. Navbatdagilar. Aka, nechi pul deyapsiz? 12 deyman. 12 million so'm bahosi bo'ldimi? Nechi pul bo'ldi? 9,5. 9,5 million so'mga baho qilishibdi, akalar mana. 12 million so'm kami bor deyishyapti ekan. Mana mana shu tomondan olsak, xudo xohlasa chiroyli chiqyapti. Bozoringiz bersa. Nechi pul deyapsiz, aka? Buni 10 deyapti. 10 million so'm kami bor. Bo'yi 1 metr chiqadimi? 1.3, 1.4. 1.3, 1.4 chiqib qolar ekan. 10 million so'm kami bor deyishyapti ekan. Bahosi bo'ldimi? Nechi pul bo'ldi? 9. 9 million so'm baho qilishdi. Ko'rib qoladimi? Bozoringizni bersin, rahmat. Navbatdagilarga o'tamiz. Aka, nechi pul deyapsiz bularni? 7 milliondan kami bor. Optim nechi puldan? 7 milliondan kami bor. Optim 7 milliondan. Novvosmi? O'rajin. 7 million so'mdan kami bor ekan akalar mana. Nechi bosh? 9 ta, 9 bosh ekan akalar mana. Optimga 7 million so'mdan kami bor ekan. Bunga qaranglar. Mana. 7 million so'mdan o'rajinlar. Bo'ylari bir tekislar ketaverar ekan mana. Sifatiga qarab o'zlari terib qo'yishibdi. Aka telefon raqami aytib qo'yasizmi? Aytavering. 93lik 979 979 2002. 2002 telefon raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Bozorlarga bersa rahmat. Navbatdagilarga o'tamiz akalar. Ichida ham bir jup chiroyli narsalar turibdi ekan. Aka nechi pul deyapsiz bularni? 30 million savdosi bo'lyapti jupiga. Jupiga 30 million so'm savdosi bo'lyapti. Zoti qanaqa buni? Zoti Simental akalar mana. Bir jup simental chiqibdi. Jupiga 30 million so'm baho qilishibdi, berishmabdi. Simental ishqibozlarga mana. Aka nomer aytib qo'yamizmi? Aytaveringchi. 95lik. 95lik 137 137 39 89. 39 89 telefon raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Rahmat, bozoringiz bersin. Lekin chiroyli pochalar ekan. Akalar. Navbatdagilarga o'tamiz. Aka nechi pul deyapsiz? 17 million kami bor. 17 million so'm kami bor. Zoti qanaqa buni? Bu simental, ana shu bolani ko'p. Bu ham simental, a? Uyda ko'p. Bu ham simental. Mana shu akamizdan ekan. Mana shu akamizdan ekan. 17 million so'm kami bor deyishyapti ekan. Bahosi bo'ldimi? 13 million 300 bo'lyapti. 13 million 300. 13 million 300 ming so'm akalar mana simental. Nomer aytib qo'yaveramizmi? 50lik. 50lik. 099 85 85 00 akalar mana. Toza qonli simentallar bor ekan davomi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar mana. Bozorlarga bersin. Navbatdagilar o'tamiz. Bozorlarga bersin rahmat. Ko'rdi, ketdim ben. Akalar. Mana bir chiroyli. Navbatdagilar o'tyapmiz akalar. Xo'p. Sal kattaroqlarga o'tsak. Aka nechi pul deyapsiz bular? 10 million so'm kami bor. 11 million so'm kami bor akalar mana. Bo'ylari sal uzunroq o'razillardan ham bir ko'rsatib qo'yamiz. Videomiz qiziqarli bo'lishi uchun. Bahosi bo'ldimi? 9 million so'm berishyapti ekan. Bo'ylari taxminan 1.15 atrofida chiqib qoladi. Plus minus endi. Metrimiz yo'q. Yaxshi. Bozoringiz bersin. Tog'a nechi pul deyapsiz? 11 kam bor. Shvedmi bu? 10 million baho berishyapti ekan. 11 million so'm deyishyapti ekan akalar. Bu ham bu 1.15 atrofida. Nechi pul bo'ldi? 11.5. Mana 11.5 million so'mga baraka bo'pti akalar. 1.15 plyus ham chiqib qoldi. 11.5 million so'm. Navbatdagilarga o'tamiz. Aka nechi puldan ekan bular? Egasi yo'qmi? Voy, chiroyli buzaylar ekan lekin. Akalar videoni shu yerda shunday pauza qilib bittadan like bosib qo'yinglar. Kanalimiz rivoji uchun. Navbatdagilarga o'tamiz. Nechi pul deyapsiz? 16 kam bor deb. Jupini 16 million so'm kam bor. Novvosmi, o'najinmi? O'najin. Jupini 16 million so'm kami bor deyishyapti. Bo'ylari necha chiqadi taxminan? Bularni bilmayman aka. 1 metr chiqib qoladi, xudo xolasa. Akalar mana mana shu yerda chiroyli o'najinchalar bor ekan, bir jup. Jupini 16 million so'm kami bor deyishyapti, kelishilaveradi. Telefon raqami aytib qo'yingchi. 94 94lik 654 654 67 67. 67 67. Bozoringiz bersin. Akalar chiroyli o'g'nachilar ekan, faqat mana shu yerda ozgina nimadir bor ekan. Mana. Zo'r, navbatdagilarga o'tamiz. Akalar mana shu 8 million 400 ming so'mga barakasi bo'lib turibdi. 8 million 400 ming so'm. Bo'ylari 1 metr atrof, 1 metr plyus chiqadi, 1.5 atrofida. Mana aka, barakasi bo'lsin. Shani 1 million pulimda birinchi marta ko'rib turibman, shani berib beryapman. Bozorlar bersin. Yaxshi o'najillar bor ekan. Navbatdagilarga o'tamiz akalar. Aka, nechi pul deyapsiz bularni? 6,5 da aka. Mana ular 6,5 dan, bularchi? 5,5. 5,5 million so'mdan akalar mana. 6,5 million so'mdan mana ular kattaroqlar. Kichikroqlari 5,5 million so'mdan. Sut emdi buzaklar akalar. Nechi pul bo'ldi? Mana akalar 5,5 million so'mdan buzaklar bor ekan. Faqat bular sut emdi. Bo'ylari nechi chiqargan? Mana ular 80 sm chiqib qoladi, ha? Bularchi mana ular? Bo'ylari 65 chiqib qoladi deyishyapti mana. Buzaklar 65. 5,5 million so'm kami bor ekan. Rahmat, bozoringiz bersin. Navbatdagilarga o'tamiz akalar. Nechi pul deyapsiz? 7,5 million so'm kami bor ekan. Mana ko'rsatib qo'ylikchi. 7,5 million so'm kami bor deyishyapti. Bahosi bo'ldimi? 63, 6 million 300 ming so'm baho qilishibdi akalar. Zo'r, bozoringiz bersin, rahmat. Aka, nechi pul deyapsiz? Nechi pul bo'lyapti bu? 55 million. 5 million 500 ming so'm mana. 5 million 500 ming so'mga. O'najincha 85 80 chiqib qoladi bo'ylari. Mana. Zo'r. Bozorlar bersin. Navbatdagilar o'tamiz mayda. Chiroyli o'najincha. Aka, nechi pul deyapsiz? 9 million. Zoti nima buni? Go'sht. Zotdormi? Rossiyskiy, чисто. Qancha oldi bu? Nima deydi zotini? Rossiyskiy. Rossiyskiy Golshteyn sifatmi? Mana. 9 million so'm kami bor deyishyapti ekan. Toza rossiyskiy deyishyapti. Bahosi bo'ldimi? 7 million so'm qilishyapti ekan. Nomer so'ramizmi? Bugun sotiladi. Bozoringiz bersin. Hozir 7 million so'm savdosi bo'lib turibdi ekan akalar. Navbatdagilarga o'tamiz. Nechi pul deyapsiz? 7 million. 7 million so'm. 7 million so'mga akalar mana. O'rajin. Bo'yi nechi chiqadi taxminan? Bo'ylar 1 metr kelib qoladi. 95 1 atrofida kelib qoladi baholasa. 7 million. Bahosi bo'ldimi? Bahosi bo'ldi. 63 bo'lyapti. 6 million 300 ming so'm. Ayni damda bahosi bo'lib turibdi, ha? Mana. Bundan boshqa yana bormi? Bor. Nomer aytib ko'rasizmi? Aytavering. 90 551 90 551 03 93. 03 93. Akalar mana. Zo'r, bozoringiz bersa, rahmat. Navbatdagilarga o'tamiz. Nechi pul deyapsiz? 7 bering. 7 bering. 7 million so'm kami bor deyishyapti. Endi kirishibdi bozorga mana akalar. Shuni kirishlarga qo'llarni ushlash. 7 million so'm. Nechi pul berdingiz? 4,5 million so'm sraz kirishlarga qo'llarni ushlash. O'rajin bo'ylari 70 qoladi akalar. Bozorlar bersin. Nechi pul bo'ldi? 26,5 jup. Jupi 26,5 akalar ketdi. Zo'r. Aka, nechi pul deyapsiz? 10 million so'm kami bor. 10 million so'm kami bor. 10 million so'm kami bor deyishyapti ekan. Bahosi bo'ldimi? Endi bo'ladi. Nechi pulga bo'ldi? Beravering. Bozorlar bersa, rahmat. Akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kanalimizdan uzoqlashmanglar. Bizni kuzatishda davom etinglar.